juda yaxshi xonadondan kelishyapti. Bunaqasi kim bo'lmasligi mumkin. Ana qo'shnilarimiz ham qizingiz juda ko'zga yaqin. Balog'atga yetib qoldi. Bir husniga ming husn qo'shilgan paytda uzatib yuboring deyshyapti. Oyjon, endi qo'shnilar aytibdi deb ularni aytganini qilaverasizmi? Qizim, nega tushunmaysan? Qo'shnilar ham qiz uzatishgan, o'g'il uylashgan. Axir bir narsani bilishmasa gapirishmaydi-ku, bola. Keyin sovchilar hamchi ketma-ket yopirilib vaqtida keladi. Undan keyin tamam bola, bunaqangi sovchilarni keyin kunduzi chiroy yoqdan topa olmaysan. Topilar, shoshmaylik. Bolama. Ota-ona farzandiga yomonlikni ravo ko'rarmidi? Lekin ba'zida ota-onalar farzandiga haddan tashqari ko'p yaxshilik qilmoqchi bo'ladi. Va o'sha xohishi ham farzandiga ham o'zlariga juda qimmatga tushadi. Juda aqlli bo'lib ketgansan-da, bolam. Hech qachon ota-onani yaxshiligi qimmatga tushmaydi, bolam. Nega tushunmaysan? Ana, Vazira xolaning qizlari-chi? Ularning ham turmushi buzildi-ku. Vazira xolaning kuyovi nomaqil chiqdi. Bu bola yaxshi yigit, o'qimishli bola. Tinib tinchiligan orzu-havasli joy. Axir oyjon, talabaman. O'qishim kerak-ku. Nima bo'pti? O'qishing bo'lsa, o'zimiz o'qitib olamiz deb va'da berishyapti. Buni qo'ylanib keyin qayerdan topamiz qizim? Choydan iching. Rahmat. Bu Nafisani uzatmayman degan edingmi-ku? Endi aka tagli-tugli odamlar ekan. Ketma-ket sovchilarni jo'natishib qo'yishmadi. Undan keyin bir ayol nazari qizimga tushib qoldi. Qo'yerdi qo'ymasdan nosindirib ketishdi. O'zim ham nima bo'lganini bilmay qoldim aka. Barumda surishtirdinglar mı? Ha, surishtirdik. Hamma yaxshi oila deyishdi. Ijobiy fikrlar bildirishdi aka. Ishqilib, jiyanim baxtli bo'lsa bo'ldi-da. Voy tavba. Bunaqangi qashshoq odamlar bilan quda bo'laman deb yetti uxlab tushimga ham kirmagan. Bir tuzuq qurib, men bilan qamadi-ya. Hozirgi kunda kim qiziga mebel qilyapti? Onam rahmatli menga mebel qilgan-ku. U zamonlar o'tib ketdi. Bilog'on. Zamon o'sha-o'sha joyida turibdi zamon. To'g'ri. Joyida turibdi. Lekin odamlar o'zgarib ketgan. Siz bo'lsa hali ham eskicha fikrlaysiz. Xo'p. Mebelni gapirmaylik. Menga qara. O'zini qiziga bir tuzuq qurib sarpa ham qilmadi-yu. A? Shu hovlida bolam kiyib yurardi. Senchi, kuyov bo'lib bir tuzuq qurib sarpa kiygani yo'q. Tuzuqroq bir orzu havas ham ko'rgani yo'q. Qanaqa orzu havas? Sen hali ham yosh bolasan-da. Orzu havas nimaligini bilmaysan ham. Mayli, men bilmay qo'ya qolay. Shu haqida gaplashmaylik. Nega gapirmas ekanman? Gapiraman. Mayli, uni buni qo'ying. Sadoqat qachon uyib ketadi? Sadoqat biz bilan yashaydi. Nima? Opa bolasini tashlab chet elga ishlagan ekan. Tavba. Shunda bolasini tashlab ketishga qanaqa ko'zi qiydi? Bir ikisidan pul topsin, kelar. Ha, mayli. Ishqilib, sadoqatga o'zingiz qarab tura olasizmi? Ha, qarayman. Nimaga qaramayman? Bolami, bolasi, axir qarayman.
Kelin poşa. Gapimni yaxshilab eshitib oling. Chiroyli to'ylar qilaman deb qarzga botib ketdim. Shartnoma pullaringizni borib uyga ayting. Onangizga, adangizlarga. Xo'pmi? To'lab qo'ysinlar. Shartnoma pullarini? Nima hayron bo'lasiz? Ha, shartnoma pullarini. Men sizlarni yedirib ichiramanmi yo shartnomangizga pul to'laymanmi? Borib tushuntiring. Begona emas. O'zlarini qizlariga to'laydi, to'lashsa. Agar mabodo to'lashga pullar bo'lmasa, o'qish yig'ishtirasiz. Meni ortiqcha pulim yo'q. Ham to'y qilar ekanman-da, ham kelin olar ekanman-da. Shartnomani pulini ham to'layman. Nimaga angrayib turibsiz? Gaplarimni eshitdingizmi? Eshitgan bo'lsangiz, boring, ishingizni qiling. Tovba. Kiyib olgan kiyimini qaranglar. Shu ustida duxoba ko'ylak kiyibdi. Farosat. Voy. Vay, va alaykum assalom. Hozir bo'la. Vay. Qo'rqasan bo'la. Yaxshi keldingmi? Tinchlikmi? Kayfiyating yo'q. Qaynonamning buyruqlarini indamay bajaradigan robot deb bo'lib qoldim ajon. Ularning didiyorlariga, tana dashnomlariga chidab bo'lmayapti ajon. Siz aytgan o'sha baxt go'shasi yolg'onlar uyasi ekan. Bu nima deganing? Bolam, nimalar deyapsan o'zi? Kuyovingiz hech qayerda o'qimagan ekan, oyijon. Qanaqasiga? O'qishini bitirgan deyishgandi-ku. Tibbiyot institutining farmatsevtika bo'limida 1 yil o'qib, darslarga qatnamaganligi uchun haydab yuborishgan ekan. Yo'q-e, o'qishini tugatmagan ekanmi? Pul topaman deb o'qishlarini ham yig'ishtirib tashlagan ekanlar. Mayli bolam. Siqilaverma. Taqdiringa shu bitilgan ekan, nima ham qilardik? Yaxshilab so'rab surishtirganingizda shu ishlar bo'lmasdi, oyijon. Qizim, o'qimagan bo'lsa nima qildi? Tagida mashinasi bor. Cho'ntagida puli bor. Uyi joyi tayin. Yana senga nima kerak? Nima kerak? Ma'lumoti. Bir tayinli kasbkor bo'lmasa, boyligi omonat-ku, oyijon. Qaynonam ham har ikkita gapning birida men sizlarni boqiyapman deb minnat qilyaptilar. Men o'qishdan keyin ishga kirmoqchiman. Hoy, o'ylab gapiryapsanmi? O'qishdan keyin ishlab qancha pul toparding, a? To'g'ri. Talaba boshimga ko'p pul topa olmayman. Lekin o'z ehtiyojlarimga topishim kerak. Bu fikringdan qayt. Bunday qilma, jon bola. Qaynonam ham to'ydan keyin qarzga botib qoptilar. Shartnoma pulini men to'lamayman. Borib dadangizga ayting, to'lab qo'ysin, deyaptilar. Eh, bolam. Iching to'lib ketibdi-ku dardga. Men seni baxtli qilaman deb tagli tugli oilaga uzatsam yaxshi yashaydi deb o'ylab, seni o'zim bilmagan holda baxtsiz qilib qo'yibman-da, bolam. Meni kechir. Kelin bo'lsa? Nima bo'lgan? Kelin bo'lganingizga ham ancha bo'ldi. Hiç gap yok. Her günü ozingizni poylayman. Biron bir yangilik aytarmikin? Yangilik bormikin deb.
Doktorlarga ham chiqdingiz. Davolandingiz. Endi gap bunda. Men o'zim davolayman siz. Xo'pmi? Bugundan boshlab ukol boshlayman. Qanaqa ukol oyijon? Oddiy. Xavotir olmang. Doktorlikka o'qiganman. Yana bir ikkita dorilarni ham olib kelaman. O'shalarni ham vaqti-vaqtida ichasiz. Ana undan keyin ko'ribsizki, Xudo xohlasa navarali bo'lib turibman-da. Eshitdingizmi? Qani, yuring bo'lmasa. Ukollarni boshlaymiz. Bunaqa o'tirishda bo'lmaydi. Kuchoqni olib yubasanmi, bola? Mən özüm tazala beləmən, xo? İyi? Hə? Kiyinib, atlanım, qayqqa? Aycan, mənzəm yorrağıdı, doktor gəçik gəliyik. Hey! Bram naziksiz, bram naziksiz. Çum-çum ısır şəbədəsi və şamallıysiz. Nəmə boldı? Arq, jüdəyəm küçüyüb getvətdi, Aycan. Çıxıb gələ qalıyıb. Bari, tez çıxın da tez gəlin, xoqmı? Daimi. Vay, hazır ki, kəlinlər, kəlinlər. Cə qədərin yaxşı bilşətdə. Ha, bizəm kəlin bu gəmmiz. Doktorlu məlgin bilməmmizə ya? Al, ye. Sənə şunaqa vaxtı da yeməsən, kəsəl bub qalısən, kim nəyin qoxşab? Təşqislər nətoru. Müaləcə təsirədə kəsəl bu gəz. Yox, ey? Hə? Qaynanəyizə nəmə haqqı bu? Şifakarlarına kursatmazsız sizgə bir-bir ukol yox ki, darı berişgə. Hə? İsə cəhidəm, oza qaynanəyizə? Yana bitta shu ukolni olganingizda Alloh asrasin oyoq qo'lingiz ishlamay falaj bo'lib qolardingiz. Nima? Ha? Hozir qaynonangiz shifokorlarni ko'rsatmasiz, sizni davolaganini yozib berasiz menga, xo'pmi? Bu ishi uchun qaynonangiz albatta qonun oldida javob beradi. Nega javob beradilar? Nimaga bo'lardi? Axir sizning hayotingizni xavf ostiga qo'ydi, senam. Oğay, bo'lish mumkin emas. Axir o'zlari ham doktorlar-ku. Qanaqa doktor? Qaynonangiz bor yo'g'i? Hamshira. Bir vaqtlar bolalar bilan, kasallar bilan yomon muomala qilgani uchun ishdan haydalgan qaynonangiz. Shuni bilasizmi? U o'zini kim deb o'yladi, men bilmayman. Hali ham aqlim yetmayapti. Lekin u qilgan ishiga albatta javob beradi. Yo'g'i, qo'ying, kerak emas, unaqa qilmang. Ah, sen nima? Nega unaqa deysiz? Axir qilmishi uchun javob berish kerak. Shu gaplarimni hammasini qaynonangizga borib ayting, xo'pmi? Ayta olmayman. Nima unaqa deysiz? Axir sizni sal qolsa falaj qilib qo'yish mumkin edi-ku. Eng yomonini aytayman. Ayting. Endi farzand ko'rolmasligingiz ham mumkin. Nima? Afsuski shunaqa. Ukol oladigan paytingiz bo'ldi. Qani keling. Oyjon, doktorga chiqqandim. Ortiqcha ukollarni olmay turing degandilar. O'zi ukol yozib bergandi. Voy bo. Nimani bilar ekan o'sha savodsiz doktorlaringiz? Bo'ling.
Ajon, mazam bo'lmayapti. Keyinroq olay. Menga qarang. Bu narsalar pulga kelgan. Arzimagan narsaga nima voqima qilasiz? Ajon, rostdan ham mazam yo'q. Yiqilib tushib zo'rg'a o'tiribman. Qo'l-oyoqlarim qaltirab ketyapti, Ajon. Ertaga ola qolay. Voy, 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 voy. Shunaqangi noziksizki. Bilganingizni qiling. Xudoyim o'zingga shukr. Bugun bir amallarim. Ertaga nima qilarkanman? Xo'p. Nega? Tinch. Do'konga bu kim kiryaptimi? Kirishdi. Narx-navolarni ko'rib chiqib ketishdi. Va sotuvchilarga ham javob berib yubordim. Nega? Suvda bo'lmaganiga pulni qattiq beramiz ularga. Mana yonimizda ham katta-katta do'konlar ochildi-da. Narx-navosi ham 2 barobar arzon. Tinchgina kiyim-kechak yerga qo'yib, boshdan sota qolaylik. Masalan? Masalan oziq-ovqat. Oziq-ovqat? Ha, chunki kiyim-kechakni masalan olsa 4 yil 5 yil kiyadi. Ha, oziq-ovqatni har kuni oladi. Oziq-ovqatda endi o'ziga yarasha muammolari ko'p. Birinchidan tozalikka rioya qilish kerak. Uni keyin yaroqli muddatiga qarab turish kerak. Keyin yetarli shart-sharoit yaratib berish kerak. Yaxshisi do'konni sotaman. Yo, bekor qilasiz. Men shu qaror keldim. Mayli. Bo'lam, gaplashamiz. Alo. Alo. Uchib qoldi ana. Tovba, hayronsan, pul ishlagani ketgan. Mendan pul so'raydi. Meni pul zavodim bormi? Assalomu alaykum, ojon. Va alaykum assalom. Keldingizmi ishdan? Boraverasiz, kelaverasiz, boraverasiz, kelaverasiz. Bu borayotgan ishxonangiz bir oylik boylik beradimi? Ha, oylik olib kelgan kuningizdan bo'ladimi? Ha, ojon, bugun maosh berishdi. Sizga to'y qilayotganimizda qarzga botib qolganman. Ota-onangiz sizga hech narsa qilmagan. Aytarli bir tuzuq quru narsa qilmagan. Ana o'sha kamko'zlarga to'layman. Kodi nechchi? O'g'lingiz tug'ilgan yili. Boring. Kiyimlaringizni almashtiring. Oshxonaga kiring. Ovqatni boshlang. Ovqat mahal bo'ldi. Xo'p, xo'p bo'ladi aka. Sadoqat. Sadoqat. Mana, oyinga pul jo'natamiz. Mana, choyingni ichasanmi qizim? Bor. Assalom, jonim. Qani keling. Ajon, bu dorilarni qilish menga mumkin emas ekan. Kim aytdi? Doktor. Qaysi bilog'ini doktor aytdi? Ishonmasangiz, hozir o'zim telefon qilib beraman, o'zingiz gaplashing. Ha? Qani telefon? Gaplashaman. Alo. Alo. Mani kelinimga nimalar degansiz? Ajaldan qo'rqqandek qo'rqib qopti-ku. O'z boshimchalik bilan ukol qilganingizdan keyin. Asal bo'lmasa nogiron qilib qo'yarkansiz-ku, qo'rqadi-da. Agar yana shu ukoldan bitta jo'natganingizda keliningiz nogiron bo'lib qolishi mumkin edi-ku. Nimaga nogiron bo'lar ekan? Dorilarni qo'llanmasini yaxshilab o'qib chiqing. Siz bilan keyin gaplashaman. Bo'lmagan gapni gapirmang. Qo'llanmasini o'qiganman. Yaxshilab o'qiganman. Voy, yaxshi bilar ekansiz. Unda keliningizni atayin nogiron qilmoqchimidingiz? Menga qarang. Men hech ham atayin qilayotganim yo'q.
Sizni şu doringiz tufayli keliningiz endi umuman farzand ko'rmasligi mumkin. Menga qarang. Nima deb valdiryapsiz? Nima deyotganingizni o'zingiz bilyapsizmi? Men-ku bilib turibman nima deganimni, lekin siz hali ham tushunmayapsiz. Bilmayapsiz nima deyotganingizni. Aytib qo'ying. Shifokorlar ko'rsatmasi siz hech kimga hech qanaqa dori ham bermang, ukol ham qilmang. O'z boshimchalik qilib hech kimni davolashga harakat ham qilmang. Endi bir kami sizdan so'rashim qoluvdi. Sizni ogohlantirib qo'ying. Agar keliningizga biron narsa bo'lsa, boshingiz bilan javob berasiz. Albatta qonun oldida javob berasiz. Xo'p bo'ladi. Poshaxon, xo'p bo'ladi. Siz kesatmasdan o'sha dorini qo'llanmasini yaxshilab ko'zingizni katta-katta ochib o'qib oling. Xo'pmi? Xayr, sizga boshqa gapim yo'q. Şey, telefoningizni. Hamma o'zicha aqlli. Siz ham aqlli. Topgan doktoringiz ham aqlli. Har bittasi bittadan gap topib turadi. Men yo'lkuram bilan tushlikimga pul bering. Ishga ketyapman. Qanaqa pul? O'zi hozir ishimiz ham yurishmayapti. Do'konni sotsammi, yo'qmi deb turibman. Ya, nega sotasiz? Bizani do'konimizni ish to'xtadi. Nega to'xtaydi? Endi qo'shnilarimiz teng arzoniga sotgandan keyin to'xtaydi-da. Endi nima qildim? Onamdan so'raymanmi yana pul? Bir amallab tur. Agar do'koningizni sotsangiz, yuring men bilan ishlang. Nima ish qilaman? Televizyonda ishlaysiz. Nima qilaman u yerda? A, sani ishingni tushunmasam. Men faqat pul sanashni bilaman. Hali diplom ham so'rasa kerak. So'rashadi. Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Oddiy ishchi bo'lib ishlagandan o'zimni do'konim yaxshi. O'zingiz do'kon sotaman deyapsiz-u? Bo'ldi. O'ylab ko'rdim, sotmayman. Do'konni o'zgartiraman. Xo'jalik mollarimi? Xullas, shunga yaqinroq narsa sotaman. Keyin yon atrofimizda unaqa do'kon yo'q. Ha, mayli. Men ishga bora qolay, kechga qolyapman. Mayli, yaxshi bor. Doktor so'rayotgan ekan. Sal qolsa kelinimni nogiron qilib qo'yar ekan. Voy, endi o'g'limga nima deyman? Birov eshitsa nima degan odam bo'laman. Kelinimni ko'ziga qanday qarayman? Boshimga yerdi ishqamni chu.
Nima bu? O'qing. Ojon yozib ketdilar. Xatmi? Bolam, men qishloqqa xolani oldiga ketdim. 2-3 oy shu yerda yashayman. Sadoqat men bilan birga. Kelinim bilan urushmasdan tinch o'tiringlar. Kelinimni xafa qilmagin. Tushunmadim. Nimaga shuni telefon qilib aytmadilar? Hayronman. Bunaqa odatlar yo'q edi. Xafa qiladigan gap gapirmoqmi? Yo'q. Balkim xolangizni sog'ingandirlar. Opa singil gaplashib, dardlashib o'tirsa buni nimasi yomon? Negadir bizga aytmay ketib qolganlari menga g'alati tuyulyapti. Nimasi g'alati? Yoki biror tuzalmas kasal bo'lganmikinlar? Yo'q, nafasingizni siqiling. Unaqa emas. Hozir bo'lmasam qo'ng'iroq qilichi. Telefonlari ham o'chirilgan deyapti-ku. Telefonlarini quvvat tugagandir. Balkim. Xolamga telefon qilaytsam, telefonlari ham yo'q. Nima qildi-ya? Mayli, bir gap bo'lar. Yaxshi o'tiribsiz, Mojon. Ha, yaxshi. Biz yaxshi o'tiribmiz. O'zingda nima gaplar? Kiyovim, qaynonang yaxshimilar? Yaxshi. Qaynonam qishloqqa ketdilar. Qishloqqa? Tinchlikmi? Ha, singillarini ko'rib kelmoqchi ekanlar. Ha. Qaynonam ketdilar. Hech kimdan ruxsat so'rashim shart emas deb darro chopqillab uyga kela qopsan-da, bolam. Yo'q, nega ekan, ojon? Kuyovingizdan ruxsat so'radim. Ha. Unday bo'lsa juda yaxshi. Xursand bo'lib o'tirgan ekansan-da. Nega xursand bo'laman? Siz meni majburlab shularga uzatdingiz-ku. Jon bolam. Bo'larish bo'ldi. Endi bunaqangi afsuslanib o'tirishingdan foyda yo'q. Endi kech. Ajon, biz yutqazdik. Shartnoma pulini to'layman deb aldashdi. O'g'lim o'qigan deb aldashdi. Shuncha aldanganim ketmagandek, Xudo menga bitta tirnoq bermadi. Yutqazishlar ustiga qurilgan omonat hayotimga ozgina bo'lsa ham ma'no kirarmidi? Mayli bolam. Ezilurma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Xullas, men yaxshilab o'ylab ko'rdim. Do'konni sotmaymiz. Ya, nimaga? Uni o'zgartiramiz. Qurilish mollarimi, xo'jalik mollarimi, shunga o'xshagan narsalarni sotamiz. Haqiqatan yaxshi fikr. Bu atrofda qurilish mollar do'koni yo'q. Bozor ham uzoq. To'ppa-to'r. Yaxshi fikr. Agar qurilish mollar do'koni ochsa, masalan, bozordan bir qop sement olsa, uni avtobusda olib kela olmaydi. To'g'ri. Agar taksida olib kelsa, yo'l kirasi qimmatga tushib ketadi. Shu yerdagi aholini o'zi faqat bizdan do'kondan oladi. Yaxshi fikr. Kerak bo'lsa, yetkazib berish xizmatini ham yo'lga qo'yamiz. Xullas, peshtaxtadan o'zgartirish kerak do'kondagi. Yaxshiroq usta bormi? Ha, bor, o'zimizning Rustam aka. Rustam akami? Bo'ladi. Uni qo'ldan keladi. Telefon qilib chaqir. Bo'ldi. Ko'rasan, hali ishlarimiz yurishib ketadi. Alo, assalomu alaykum Rustam aka. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Aka, ish bor edi. Bir do'konga kelib keting. Boshidan. Motor. Ana yaxshi motor.
Boshla. Rob parasi 10 yildan so'ng dunyo manzarasi qanday bo'lishiga hech qiziqib ko'rganmisiz? Shunisi ma'lumki. Ne bo'ldi? Xas, ko'z oldim ozgina qorong'ilashib ketdi. O'chir tur. Nonushta qilganmiding? Yo'q, qilmagandim. Oxirgi paytlarda ovqatlangim kelmayapti. Suv berdi-ku. Ozgina ich. Babur mı? Yaşım. Kana? Kana mısınız? Motor. Başla. Rob parası 10 yıldan sonra. Şaşma. Rob parası 10 yıldan sonra. Dünya manzarası. Qanday bo'lishiga hiç qiziqib ko'rgan mısınız? Yer şarining ekologik vaziyati. Ol tohta, rangin bir ahvol-ku. Doktor chaqirmasa o'g'limiz shekilli. Chaqirmay hozir o'tib ketadi. Yo'q, soli bilan hazillash bo'ladimi? O'chdi. Alo. Tez yordammi bu? Nima gap, doktor? Xotiningizni ko'nglini behuzur bo'lishi homiladorlikdan. Nima? Ha. Siz yaqinda egizak farzandli bo'lasiz. Egizak? Tabriklayman. Sog' bo'linglar. Buni onamga aytish kerak. Onam, suyunchi bering. Mani tabriklashingiz mumkin. Hozir shifokor bilan gaplashdim. Yaqinda siz egzak nabirali bo'larkansiz.